Cosmetics in the Uzbekistan. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Yana qarshingizdamiz. Mustafa Yusuf qalamiga mansub Sahro romanini o'qishda davom etamiz. Xabaringiz bor, o'tgan hafta o'qishni boshladik va muqaddima, birinchi qismlarini, birinchi boblarini o'qib eshitdik. Bugun navbat ikkinchi bobga yetib keldi. Mustafa Yusuf Sahro. Ikkinchi bob. O'zim bilan yuzma-yuz. Tog'larni qoziq qilib qo'ymadikmi? Naba surasi 7-oyat. Qancha vaqt yuqoriga qarab turmashdim, o'zim bilmayman. Lekin borgan sari vaziyat og'irlashdi. Qo'lga ilashadigan tomir yoki bo'rtiqlar kamaydi. Qoyalarning qiyaligi g'oyib bo'ldi. Daraxtlar qolmadi. Ortga qaray desam, yuragim dov bermaydi. Oyoqlarimdan mador qochdi. Qo'llarim jonsiz bo'lib qoldi. Nahot na tepaga, na pastga yurolmay qolib ketsam. Bu oy ilkis ongimni chaqmoqday kesib o'tdi. Qulab o'lsam-chi? Degan xavotir uning ortidan ergashib keldi. Yo'q. O'lgim kelmayotgan edi. O'lish haqidagi xayol g'oyib bo'ldi. Endi yashab qolish istagi xayolimni egallab oldi. O'zimga o'zim shoshma. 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 Deya 3 marta takrorladim. Diqqatimni jamlab nazar soldim. Qo'lim yetar yetmas joyda qandaydir daraxtning yo'g'on ildizini ko'rdim. Oyog'im turgan qirra juda ingichka bo'lsa-da ildiz tomon cho'silgan edi. Ushladim. Darhol tepaga ko'tarildim. Chiqqan joyim aylanasi 3-4 qadam keladigan tokcha bo'lib, u qoyaning ichiga kirgan o'yiq edi. O'yiqning qoq o'rtasi tubida belim sig'adigan darajada kovak g'orni ko'rdim. Oyoq osti mayda tosh va qurigan tog' o'tlari. Tepaga chiqish anchayin mushkul ko'rindi, tik edi. Pastga tushish esa mutlaqo ilojsiz ekanligini angladim. Qanday chiqqanimga aqlim yetmay qoldi. Shu yerda qolib ketsam-chi degan o'y keldi tuyqus. Baqirishga qaror qildim. Lekin baqirib odamlarni yordamga chaqirish o'zim uchun negadir uyatli ko'rindi. Ertaga pastdagi pastkashlarning birortasi esingdami, tog'da qolib ketganding? Rosa baqirganding. Men eshitib qolmaganimda o'larding. Lekin rosa qo'rqqan bo'lsang kerak desa-chi. Yo. O'zim qutulishning chorasini o'ylab topaman. Nafasimni rostlab pastga qaradim. Daraxtlar quyuq. Biz joylashgan dala hovli umuman ko'rinmayotgan edi. Faqat quyiga cho'zilib yoyilib ketgan daraxtlar chegarasida ko'm-ko'k bo'lib ko'l ko'rinmoqda. O'tiraman desam yer toshli. Biroq xorigan edim, shuning uchun o'tirdim. Holim qolmagani uchun yotib qo'ya qoldim va ko'zim ilinib qoldi.
sovoqdan junjikib uyg'ondi. Qancha uxladim bilmayman. Lekin atrofni quyuq zulmat qoplabdi. Avval biroz karaxt bo'lib turdim, keyin qo'rqib ketdim. Sapchib turdim va pastga yiqilib ketishimga bir baxya qoldi. Salqin shabada yasayotgandi, biroq bu shabada tahdidga o'xshadi. Daraxtlar bir bo'lib shuvullaydi. Ularning barglari tilga aylanib, barchasi bir ovozdan jo'r bo'lib, men tushunmaydigan qandaydir til bilan sirli-sirli kuylashmoqda. Ularning sasi o'limdan, qo'rquvdan, cheki yo'q halovatdan, cheki yo'q halokatdan xabar bermoqda go'yo. Nima qilishimni bilmaganim uchun beixtiyor tizzamni quchoqladim. O'zimni mahbus kabi sezdim. Tomog'im quridi, ammo suv ichkim kelmadi. Shabada chor atrofni kezib, men o'tirgan puchmoqqa ham kirdi va meni gir aylanib tashqariga chiqib ketdi. Va har o'tganda o'zini tog'ning o'yig'iga ura boshladi. Qancha vaqt o'tganini chamalay olmadim, lekin osmonda bulutlar siyraklashdi va oy ko'rindi, to'lin oy. Oyni qora bulutlar qurshagan. Ular orasidagi badr parvo qilmayotgandek. Oyning ko'zlari bor edi-yu, xuddi menga boqib turibdi. Nurlari olamni yoritdi. Va daraxtlarni, tog'ni, o'zim o'tirgan joyni, ko'lankalarini ko'rdim, ammo bu hol ham uzoqqa cho'zilmadi. Aksincha, bulutlar kutilmaganda oyni o'rab, uni ko'zdan olib qochishdi. Shabada tezlashdi va rosmana shamolga aylandi. Bu shamol lahza-lahza shiddat ko'rsatib ovoz chiqarishga kirishdi. Dunyoni qandaydir faryod egalladi. Bu faryod daraxtlarning shovullashi, chiyillagan tovushlardan iborat bo'lgani kamdek momo qaldiroq gumburladi. Ketma-ket juda qattiq qarsillagan ovoz yangradi. Osmonning ko'ksini tilib yashin chaqnadi. Birinchi gumburlash vaqtida yuragim qinidan chiqib ketgudek bo'ldi. Meni quchoqlab turgan tog' ikkiga bo'linib ketdi, yo boshimga toshlar yog'ilmoqda deb o'yladim. O'ylaganimdek bo'ldi go'yo. Shamol eng kichigi mushtdek, kattasi kalladek bo'lgan toshlarni ko'tarib socha boshladi. Bu toshlardan hovuch-hovuch men o'tirgan puchmoqqa ham urildi. Yomg'ir yog'a boshladi. Bir zum o'tmay u sharros quydi. Toshlar yomg'ir aralash yelkamga, boshimga, hatto yuzimga tegdi. Agar o'zimni qutqarmasam, holim voy bo'lishini tushundim. Qaytib chiqa olamanmi, og'zi yopilib qolmaydimi, ichkarida nima bor degan xayollardan mutlaqo yiroq holda o'zimni tunikka otdim. Juda tezlik bilan ichkariga kirdim. Juda qorong'u bo'lsa ham bu kenggina xona ekanligini his qildim. Oyoq osti ham tekis ekan.
kirgan zahotim o'ng tomonga sudraldim. Tashqarida esa shovqin avjiga chiqdi. Shu tuynikdan mayda-mayda toshlar, yomg'ir tomchilari uchib kirdi. Nazarimda shamol meni shu g'orga quvib kelgandek edi. Devorga suyandim. Tosh devorning muzdayligini sezmadim, chunki kutilmaganda ko'tarilgan g'alayon aqlimni olib qo'ygandi. Vujudim titrardi. Og'zimni yumushga ham majol topmadim. Tishlarim bir-biriga urilib taraqlagan ovoz chiqardi. Suyaklarim joydan qo'zg'alib, o'zini bog'lab ulab turgan arqon iplarini uzib sochilib ketayotgandek bo'ldi. Shuning uchun bo'lsa kerak. Qunishgandan qunishdim. Oyoqlarimni mahkam quchoqladim. Ko'zlarimni yumdim. Iyagimni tizzamga bosdim. Bu o'zimni to'plash edi go'yo. Butun jismim jipslashdi. Shu holda yonboshlab qoldim. Tashqaridagi to'polonni tomir-tomirim bilan his etib yotdim. Kutilmaganda uyqu bosib yana uxlab qoldim. Ko'zimni ochganimda tuynikdan ichkariga kirgan yorug'likni ko'rdim. Bu yorug'lik g'orning ichini yoritib turardi. Eniga 5-6 qadam uzunasiga oxirini ko'zim ilg'amadi. Shifti balandgina, qandaydir taram-taram chiziqli va bo'rtgan dumaloq shakllar. O'tirdim. A'zoy badanim qaqshadi. Chanqabman. Suv ichgim keldi. O'zim anglamagan holda nafasimni yutib nimagadir quloq tutdim. G'or ichi jimjit. Tashqaridan tog' qushlarining sayragani eshitildi. Tuynikka yaqinlashib boshimni chiqarib qaradim. Atrof yop-yorug'. Avvalgidek. Xuddi hech narsa bo'lmagandek. Tush ko'rdimmi? Yo'q. Tush emas edi. Emaklab tashqariga chiqdim. Kiyimlarim titilib ketibdi. Oyoq kiyimimni yechdim, oyoqlarim nafas oldi. Barmoqlarimni uqaladim. Yuvinishga ham, ichishga ham suv yo'q. Endi baqirmasam bo'lmas edi. Biroq baqirish tugul ovozimni ko'tara olmadim, chunki tomog'im qurigan va lablarim ham yorilib. Ovoz chiqargandim, qulog'imga xirqiragan sas keldi. Bu sas meniki. Havo isibdi. Daraxtlar orasi salqindir, lekin men o'tirgan joy tanani lohas qiladigan darajada issiq edi. Kechadan buyon shu yerdamanmi? Necha kun o'tdi? Hisoblamoqchi edim, yanglishdim. Aniq eslay olmadim. Qornim ochligini his etmadim. Lekin karaxt holga tushayotgandim. Suvsizlik meni qiynay boshladi. Vaqt o'tgani sayin modorim qurib, harakatsiz holda yotib qolishimni fahmladim. Shu onda o'zimning hech qanday quvvatim yo'qligini angladim. Barcha quvvat, imkoniyatlar kim tomonidandir vaqtincha berilganligini idrok qildim. Agar hozir o'lishdan qo'rqsam,
ahvolim og'irlashmog'i aniq. Shuning uchun xayolimni bir joyga jamlab, ko'proq fikrlashim kerak deb o'yladim. Go'yo ongimga buyruq yubordim. Bu amr menga xotirjamlik keltirdi. Ajal qo'rquvi chekindi. Yuragimning qafasga kirib qolgan qushdek pitirlab o'zini to'rt tomonga urishi kamaydi. Jasad ham o'zimniki emas. Kuch ham. Chiroy ham. Nafas ham. Menga tegishli deb o'ylab yurgan hech narsa meniki emas ekan. U holda kimniki? Albatta bu narsalarning bir sohibi bo'lishi lozim. Qornim sanchib og'ridi. Sababini bila olmadim. Og'riq fikrlarimni sochib yubordi. Qornim bilan yerga yotdim. Bu yerda qolib o'lib qolsam nima bo'ladi? O'lish shu qadar osonmi? To'xta. To'xtachi. Nega seni izlashmayapti? Vertolyotlarda izlashmaydimi? Oshnalaring nahot yo'qolib qolganingni bilishmaydi. Ota-onangga xabar berishmaganmi? Agar hozir g'orga kirsam, izlayotganlar topa olishmaydi, ko'rishmaydi. Nima bo'lganda ham o'lib ketmaslik kerak shekilli. Chunki menga hayotni, jasadni bergan zotni izlab topishim va tanishim kerak. Uni tanimay turib o'lib ketish alam qiladi. Agar o'sha zotni topsam, albatta do'stlashaman. Menga nima uchun hech bir maqsadsiz tiriklikni, jismni, chiroyni, quvvatni berdi? Yo biror maqsadi bormi? Jon shirin. Baribir o'lgim kelmaydi. Hayotdan qo'lni yuvib qo'ltiqqa artish uchun hali yoshlik qilaman. Yashashga bo'lgan ishtiyoq sababi qorishib ketdi. Menga shuncha narsa bergan zotni tanish uchun yashaymi yoki o'lgim kelmagani jonning shirinligi uchunmi? Ikkisi uchun ham yashashim kerak albatta. Albatta hamma o'ladi. Bu isbotsiz haqiqat, lekin keyinroq o'lish yaxshiga o'xshab tuyulyapti. Qornimdagi sanchiq susaydi. O'rnimdan turib kuylagimni eshitdim. Chetda yotgan qurigan shoxga bog'ladim. O'yiqdan tashqari chiqarib bayroqqa o'xshatib o'rnatdim. Bir tomoniga toshlarni yig'ib bostirdim. Kimdir izlasa, shu lattaga ko'zi tushsa, meni oson topadi degan o'yda edim. Ishni tugatdim degan o'y miyamga kelishi bilan yana ichimda burama og'riq uyg'ondi. Beixtiyor ingrab yubordim. Qornim bilan yerga yotdim, ammo qornimga tosh va tikanlar bor. Sudralib g'orga kirdim va cho'zildim. Shiftga qaradim. Ko'z o'ngim xiralasha boshladi. Mast odamdek edim. Ha,
chekkanimda shunday holga tushgandim. Ammo unda biror qo'rquv, biror og'riq yo'q edi. Hozir og'riq va xatar nafasi yuzimni silayapti. Lekin o'shanda tanam tosh osilgandek og'ir bo'lsa, hozir yengillashmoqda. Xuddi uchib ketadigandek. İkinci bob tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi dushanba 3-chi bobni o'qib eshitamiz. Assalomu alaykum. Sog'lom ko'rinishingizning asosi bo'lgan sochlaringizni uzoq vaqt toza saqlash, to'g'ri parvarishlashingiz uchun Innova O'zbekiston kosmetika kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilayotgan shampunlarni tavsiya qilamiz. Eng to'g'risini tanlang. Biz esa sizga tabiiy, hamyonbop va mukammal formulaga ega Innova shampunlarini tavsiya qilamiz. Innova O'zbekiston. Innova O'zbekiston. Ko'zlar quvonchi.